azubillahi minas shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohiym foydalar mavzusidan 81 birinchi foyda foydalar foydasi mavzusi mavzuni bunday nomlaganimizning sababi har qanday foydali narsani foydali qilgan bir nuqta bo'ladi ibn qoyim rahimahullohni bir hikmatlari borki o'sha hikmat har qanday foydani foydali qilgan nuqtadir ya'ni foydani his qilishlikka insonga yordam beradigan bir hikmatdir ibn aytadilar bir tasavvur qilgin odamni bir tasavvur olamiga qaratib tortadi bir jamoadot yani, jonsiz qalamni tutasan shu qalamni olib jonsiz bir qog'ozga qo'yib yozasan ikki jamoadot shunda bu ikki jonsiz narsa o'rtasidan xilma xil hikmatlar tug'iladi ya'ni bugun mana shu foydalar qur'on sunnat foydalari hikmatlari hamma narsa bizga yetib kelishligining sababi mana shu ikki jamoadot orasidan bizga yetib keldi shuning uchun ham bu mavzuni mana foydalarni foydasi deb ana shu ikki jamoadotki qalam va qog'oz mana shu ikki jamoadot orasidan bizga butun foydalar yetib keldi turli <türlük> xil hikmatlar ikki jamoadot orasidan tug'iladi deydi va turli <türlük> xilma xil ilmlar risolalar fanlar xutbalar nazm va she'rlar savol javoblar hammasi mana shu ikki jonsiz can, bir jamoadot orasidan paydo bo'ladi endi sen tafakkur qil shuncha maqolalar falakini qalbingda aylantirib qo'ygan kim demak shuncha hikmat jonsiz narsadan tug'ilyapti endi shu jonsiz narsadan albatta aslida bir jonlik bunday kalimalar tug'ilishligi mumkin emas uni seni qalbingda kim aylantirdi qalbingdagi falakda shuni kim aylantirdi mana shu ma'nolarni albatta bu olloh albatta olloh aks holda jamodatdan bunday tirik kalimalar chiqishligi mumkin emas edi va bu ma'nolarni zehningna rasmini solgan kim ma'lumki bir og'iz so'zni qalam orqali kitobga solish uchun yozish uchun odamni zehni siqilib u ichidagi yog'i chiqishligi kerak mana bu kitob yozish jarayoni shunday jarayonki kishini mana shu qalbida falakida aylanib yurgan tuyg'ular uni miyasiga chiqadi miyada so'ngra bu narsa yanchilib yanchilib uni eng chiqqan shirasi yog'i ya'ni odamzodni qo'lidan qalamga o'tadi qalamdan esa mana shu jonsiz maxluqdan jonsiz mahluq bo'lgan bir qog'ozga to'kiladi ya'ni kitobga to'kiladi kitobga siyoh holatida to'kiladi bu siyoh jonsiz qalam jonsiz daftar jonsiz narsa kitob jonsiz narsa lekin mana shu jonsiz narsalardan jonlik tuyg'ularni o'tkazib qo'yayotgan zot kim olloh mana bu tirik zot abadiy tirik zot ollohni qudratiga dalolat qiladi olloh jonsiz narsalar ichidan jonlikni chiqaryapti oyatda aytganidek hayya minal minal mayyit va mayyita hayy Alloh o'likdan tirikni chiqaradi jonsiz narsadan jon beradi mana va jonlik narsadan esa o'likni chiqaradi ya'ni jonlik bir mavjudotni gohida o'likka aylantiradi mana bu ollohdir bu tafakkurni muqoyi rahloh davom ettiradilar shuncha ma'nolarda demak seni zehningda rasmini solgan kim olloh so'ngra shu ma'nolarga dalolat qiladigan iboralarni tilingda joriy qilgan kim til ham qarasangiz aslia bir parcha go'sht til masalan olib masalan Allah, akram akmullo endi hech kimni bir hayvonga o'xshatmaymiz masalan molni tilini qarang unda ham xuddi shu mana shu bir parcha go'sht bor endi odamni tilini qarang unda ham bir parcha go'sht bor kerak bo'lsa molniki odamnikidan katta ham lekin u bechora ma'rishdan boshqa narsani bilmaydi u odamni tilidan chiqayotgan hikmatlarni qarang endi odam tilidan xuddi shuncha kesimda bir tilni olib go'shtni olib shunday kesib joylab qo'ysangiz bu ma'nolar chiqmaydi lekin ya'ni til uni ifoda qilgan narsalarda boshqa bir go'sht ifoda qila olmaydi bu qayerdan chiqyapti bu narsa olloh chiqaryapti bu ma'nolarni dalolat qiladigan iboralarda tilingda joriy qilgan kim deyapti olloh so'ngra barmoqlaringni shu ma'nolarni ifoda qilib ajoyib shaklda yozadigan qilib qo'ygan kim olloh barmoqlarni qarang xuddi shu barmoqlar oyoqda ham bor aslida lekin oyoq bu barmoqlar qiladigan ishni qila olmaydi hattoki qarangki ollohni qudratini shundan ko'rasizki mana o'ng qo'lingiz bilan chap qo'lingizni bunday qarang nazar soling o'ng qo'lingizga chap qo'lingizga nazar soling ikki qo'lingizda bir zarra miqdorichalik farqni top olmaysiz o'ng qo'lingiz ham o'sha qo'l chap qo'lingiz ham o'sha qo'l deyarli farqi yo'q uzunligi ham o'sha barmoqlarining soni ham o'sha bo'g'imlarining soni ham o'sha hattoki masalan qarasangiz barmog'igizdagi tuklariizni sonigacha bitta bir xil bo'lib turadi gohida bu barmog'izda qanaqa tuk bo'lsa bunisida ham xuddi shunaqa bor odatda ya'ni shunday bo'lib turadi hatto chiziqlarigacha hatto ko'rinishlaridan bir xil bo'lib turadi barmog'ini chiziqlari boshqachadir lekin bunday ko'rinishidan endi lekin ajoyibotni ollohni qudratini qarangki nega odam o'ng qo'lida yozgan narsani chap qo'lda de yozolmaydi deyarli aksar odamlar o'ng qo'lda yozadi o'ng qo'lda yozgan iborasini chap qo'lda yozolmaydi holbuki u ham qo'l bu ham qo'l kim mana shu o'ng qo'lda yozadigan qilib qo'ydi olloh yoki aytaylik kimlardir chapag'ay chap qo'lda yozadi o'ng qo'lingda yoz desangiz de yaz, yozolmayman deydi nega yozolmaysan bu o'ng qo'l ham qo'lku xuddi o'sha chap qo'ldagi qo'lku kim shuni yozaydigan qilib qo'ydi mana shu bitta qo'l bilan olloh xuddi shu barmoqlar boshqa bir hayvonlarda topishingiz ham mumkin maymunda ham boshqa hayvonda ham lekin mana bu yozuvni topolmaysiz ollohni qudrati mana bu narsa jonsiz narsalardan olloh tirik bir kalimalarni hikmatlarni chiqaryapti endi yana shu shakllarni ma'nosini ko'rinishidanda ajab tovur qilib qo'ygan zot kim deydi ya'ni harflarni shaklini qarang endi chiroylik chiroylik hamma tillardagi harflar shaklini qarang uni mana bu shakllarni harfni ma'nosini beradigan qilib o'rgatgan kim olloh mana shu shakl falon harfni bildiradi deb insonga ta'lim berib qo'ydi va bu yozuvlar bilan ko'nglingdagi hojatingni yetkazadigan qilib qo'ygan esa kim deydi ichingizdagi dardigizni gohida tilingizga chiqara olmagan dardingizni kitobga to'kib sola olasiz masalan shoirlar <laughs> yaxshi biladi kitob yozadigan odamlar yaxshi biladi og'zaki <laughs> gapirganda <laughs> tiliga ifoda qilib berolmaydigan ma'nolarni ichidagi dardlarni gohida kitobga yozsa <laughs> haligi tilidan chiqadigandanda ta'sirli undanda kuchli iboralar <laughs> uni tilidan ko'ra qo'lidan oqib chiqadi olloh mana shu jonsiz narsalar orqali insonni dardini ifodalashga imkon beryapti va uni yerning uzoq burchagidagi qit'alargacha yetkazib qo'yadigan qilgan bu yozuvlarni seni o'rningdan turib so'zlovchi qilib qo'ygan kim deydi ibnu qoim qarang mana yetti yuzinchi yillarda o'tgan bo'lsalar hijriy yani yetti yuz yillar avval taxminan ibn qoim rhmlloh mana shu gaplarni gapirganlariga yetti yuz yil bo'ldi masalan shu gaplarni yozganliklarida bizga uni olloh taolo yetti yuz yildan keyin yetkazyapti u kishini gapini lekin qarangki xuddiki hozir u kishi bizni oldimizda turib gapirayotgandek hozir oldimizda turib gapirayotgandek dunyoni narigi qtit'asidagi odamga maktub jo'natasiz u maktubni o'qiydi xuddiki siz unga gapirayotgandek bo'lasiz va oradan mana ming yil o'tgandan keyin hamdir kimdir uni o'qiydi xatni yoki mana kitobni xuddiki siz unga gapirayotgandek bo'lasiz ming yildan keyin tirilib jonsiz qalam jonsiz kitobni orasidan alloh taolo tirik odamni chiqaryapti man ya'ni tirikdek odamga alloh taolo so'zlash imkoniyatini beryapti ming yildan keyin yoki undan ham ko'p kitoblar topiladi hozir uch ming yil bo'lgan tarixga ega bo'lgan bundanda buyugi olloh azu vajalla mana shu jonsiz qog'oz jonsiz qalam bilan o'zi eng buyuk kalomini eng tirik zot bizga yetqazib qo'yganini qarang undanda katta bir mo'jiza mana shu jonsiz bir qog'oz jonsiz bir qalam orqali tirik zot o'zini abadiy boqiy kalomini bizga yetqazib qo'ydi qur'onni ochib o'qiysiz jonsiz qog'ozni ustidagi siyohlar ham jonsiz lekin qarasangiz abadiy tirik zot sizga gapirayotgan bo'ladi abadiy tirik zot sizga gapirayotgan bo'ladi qur'onda abdulloh muborak rhilo aytganlaridek atroflarda surarken, bor, otırsam, ukysem, u kishidan o'rtoqlari ranjib so'rar ekan nega siz biz bilan o'tirmaysiz mana bu yerda hangoma qilib desa aytar ekanlar men uyga borib o'tirsam bir kitob o'qisam rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahoalari menga gapirayotgan bo'ladi sizlarga nima qilaman sizlarni gaplaringni eshitib degan a g'iybat qilasizlar odamlarni degan uyga boraman kitobni ochib o'qiyman rasulullohni sahobalari menga gapiradi degan yoki mana rasululloh rasulullh o'zlari gapiradilar yoki mana alloh azra gapiradi sizlar bilan o'tiribman poy topaman degan ko'rdingizmi mana shu ma'noni tasdig'iki ollohni qudrati shu jamoadot orqali olloh bizga tirik zotlarni gapini yetqizyapti hatto elchi jo'natishdan a'lo darajada qilib mana bu gohida kitob elchidan ko'ra ko'proq odamga ta'sirli bo'ladi mana bu ollohni qudrati bu endi ibn qoyim rhloh bu gaplarni aytib so'ng aytadilarki albatta mana shuncha ne'matni senga bergan zot olloh u zotki iqro surasini avvalida eng birinchi tushgan vahiyda mana shu ma'noni insonga eslatib shukronasini talab qiladi eng birinchi tushgan vahiy iqro bismi yaratgan robbing nomi bilan o'qigin insana min alaq insonni lahta qondan yaratdi qondan ya'ni jonsiz narsadan tirik insonni yaratdi xuddiki mana shu jonsiz qog'ozdan tirik so'zni yaratayotgandek mana shuni o'qi deyapti mana shuni o'qi deyapti ollohni kalomini yaratilgan demayapmiz biz odamzodnikini aytdik yani shuni olloh o'zining kalomini esa ana shuni o'qi deyapti robbingning ismi bilan o'qigin o'qi mana robbingni kalamini qara robbingni fazlini qaragin fazli shundayki u zot qalam bilan insonga ta'lim berdi mana shu jamoadot bilan allamal insana ya'lam insonga o'zi bilmagan narsalarini ta'lim berdi qalam bilan jamoadot bilan eng islomni avvalda tushgan oyatlari edi bu insonga islom birinchi tushganda ollohni bergan mana shu kitobat yozuv ne'matini eslatyapti buni ortidan chunki butun insoniyatni yuqorida aytganimizdek foydasi insoniyatni foydasi nimadan kelib chiqadi butun insoniyatni foydasi dindan kelib chiqsa mana shu din va dunyo manfaatlarining hammasi esa mana shu yozuvdan kelib chiqadi shu yozuv bo'lmasa qur'on bo'lmaydi shu yozuv bo'lmasa sunnat bo'lmaydi shu o'qish bo'lmasa qur'on bo'lmaydi shu o'qish bo'lmasa sunnat bo'lmaydi shu o'qish bo'lmasa dunyo ham rivojlanmaydi shu o'qish ilm yozuv bo'lmasa kitob bo'lmasa oxirat ham obod bo'lmaydi shuning uchun foydalarning foydasi yozuv va kitobda bo'lyapti hamma foydaning foydasi ildizi yozuv va kitobda bo'lyapti demak men tushuntirib bera oldim deb o'ylayman nima uchun bu mavzuni foydalarning foydasi deb nomlaganmiz sakson birinchi foydani butun olamda qanday manfaat topmang o'shani eng birinchi foydasi kitobda bo'ladi ana shu qalam bilan olloh yozishni o'rgatganligida bo'ladi shuning uchun ham eng birinchi tushadigan yani vahiy o'qish va yozish haqida tushdi hamma foyda mana shundaligi foydalarni foydasi mana shundaligini olloh ishora qilib qo'ydi endi bugungi kundaki olloh bu yozuvni va bu o'qishni kitobni undanda bir qulay uslublarini chiqardi masalan kitobda biz qadimdan yozilgan kitoblarda o'sha kitobni yozuvchilarini ohangini topolmasdik ohang kishiga his beradi gapirayotgan odamni haligi his qilasiz ohangidan gohida kitobda u narsani topolmasligingiz mumkin bir xil o'qib ketaverasiz ehtimol u odam uni yig'lab yozgandir ehtimol u odam uni kulib yozgandir ehtimol u odam uni butun g'amga botib qayg'uga mahzunlikka botib yozgandir siz odatda uni his qilolmaysiz uncha munchaga illo ta'sir kuchi kitobda juda kuchli bo'lsa shundagina his qila olasiz lekin olloh bugun shunday imkoniyatlarni yengillatdiki mana ovozni eshityapsiz siz ovozni yozishlikda olloh imkon berdi shuni shu lahzani o'zida dunyoni narigi chekkasidak odam yetkazishga imkon berdi va hattoki bir necha yillardan keyin ham yozib qoldirilib xuddiki shu odam hozir gapirayotgandek tirik his bilan haligi odam o'lgan bo'lsa ham tirik his bilan gapirayotgandek uni eshitishlik imkonini berdi olloh bu esa ilmni tarqatishlikni juda katta eshigini ochib berdi albatta bu narsani shukronasi bo'lishi kerak oldin bir soatlab bir yillab o'n yillab bir joyga maktubni yetkazishlik kerak bo'lgan bo'lsa hozir bir soniyada yetyapti ovozlar bu narsa esa insonga juda katta ilm tarqatishlik eshigini ochib berdi albatta bu narsalarni shukronasi bo'lishi kerak olloh oddiy qalamni oddiy bir kitob yozish o'qishlikni insonga katta ne'mat deb birinchi vahiyni shunday tushirgan bo'lsa shuni shukronasini talab qilgan bo'lsa albatta mana bu narsala shukronasi undan katta bo'lishi kerak chunki u undanda katta bir manfaat eshiklarini odamlarga ochib berdi alloh taolo Allah bu narsalarga shukrona qilishlikni o'zini dinini tarqatishlikka ishlatish